Xafa bo'lish yo'q dasturining bugungi o'ljasi. Yashirin kameralarimiz nishoni ostida. Ajoyib aktyor, komik aktyor, katta ijodkor Asqar Hikmatov azizlar. Biz Asqar Hikmatovni aktyor loyihasiga tashrif buyurishini eshitib, biz ham aktyor loyihasiga tashrif buyurdik. Bizni fikrimizcha Asqar Hikmatov juda ham zo'r ijodkor, lekin aynan Asqar Hikmatovni o'ziga bu savolni berganimizda Asqar Hikmatov nima deb javob berganini hozir birgalikda tomosha qilishimiz mumkin. Marhamat, xafa bo'lish yo'q ijodkorlari aktyor loyihasida mehmon. Xafa bo'lish yo'q. Не забудутся никем. Asqar aka, marhamat. Rahmat, chiroyli fikrlar bo'ldi. Xo'p, qo'shimcha qiladigan bo'lsam, bugun leps ko'rgandek bo'ldik. Men bo'ldim. Rahmat, rahmat Asqar aka. Men bir og'iz gapirmoqchi edim. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Rahmat hammalarga fikrlar uchun. Men har yakshanba kuni efir men o'zim ham ko'rib boraman. Nima dedi, men o'sha bilim olgan o'qituvchilarim, ustozlarimni o'sha menga bergan bilimlarimning orqasida men shu kun shu darajagacha yetdim deb hisoblayman. To'g'risini aytaman, masjidda o'tirgan men tashkilotchilardan ham so'ragan bo'lardim, ushbu hay'at a'zolarini orasidan shu kerak emas bo'lganlarni chiqarib tashlashlarini so'ragan bo'lardim. Shaxsan misol uchun men to'g'risini aytaman, o'tgan safar o'sha Ivan Vasilyevich o'z kasbini o'zgartiradi. Undan oldingi chiqishlarimda ham to'g'risini aytaman, men mana shu Asqar aka Hikmatov orqalarida men balim tushib ketdi. Men o'shaning uchun iltimos qilib qolgan bo'lardim. Asqar aka, agar to'g'ri qabul qiling, to'g'risi. Doron. O'tgan safar siz o'zingiz aytdingiz. Parodiya san'ati. Endi men to'g'risini aytaman, bitta chiqib o'zingiz agar iloji bo'lsa qilib ko'ring. Bu qanaqa darajada qiyin. To'g'risini aytaman, o'tgan safar ham o'sha Jastin Timberlake'ni viqor yetishmayapti dedingiz. Ikkilanishlar bor Davronda. Uni turishidagi viqorlik va uni raqs tushishi albatta boshqacha yetishmadi, sal yetishmadi. Uzuru, men qayta-qayta o'sha diskini ham ko'rdim, kliplarini ham, konsertlarini ham ko'rdim. Bu faqat meni fikrim emas. Internet tarmoqlarida ham kommentariyalarda o'sha Shahzoda Muhammedova chiqib ketilsin, hay'at a'zoligidan Asqar Hikmatov chiqib ketsin, hay'at a'zolaridan degan joyi bor. Men buni hurmatli tashkilotchilar. To'g'risini aytaman, men to'g'risi yo'q, men xo'p, mayli, men hurmat qilaman, lekin to'g'risini aytaman, men birinchi marta ijodga mana shu efirga chiqqanman. Hozir boshqa ishtirokchilarimiz bor, hozir kameralarimiz motor berilgan. Efirdan keyin gaplashamiz. Bu narsa hech qanaqa ma'no bilmayman. Masjidda o'tirgan hatto 100-200 ta odam o'zini fikrini ertaga Instagramda bildirar. Bu narsa qatnashchilar o'zini fikrini bildirar. Yo'q. Hozir bitta bo'tda mana bunaqa narsa bo'ldi. Biz jurilarimiz, ya'ni hakamlarimizni biz o'zimiz saralab chaqirganmiz. Men shaxsan chaqirmasa gap yo'q, lekin bitta narsa bor, bitta narsa bor. Asqar aka Hikmat, men xafa bo'lmayman. Mana Shahzoda Muhammedovga post ham qo'yganman, boshqa ham qo'yganman. Aytaryapsan. Asqar demak chiqib ketish kerak degan fikr. Mana shu narsani to'xtataman. Bu mana shu narsa. To'xtat. Hozir Jahongir aka bitta gap aytdi. Keyin sabab agar iloji bo'lsa umuman proyektda umuman qatnashmasiz, chunki u yo'g'i final. Yo'q, hozir siz bu yerda ishtirokchisiz. Yo'q, tashkilotchisiz. Mana bugun mana shu narsa kerak, shuning uchun Asqar chiqish kerak. Shuna. Men shu narsani tarafdoraman. Mayli, men birinchi o'rinni olmayman. Balki men chiqmas mana. Agar men hozir o'zida mana shu narsa hal bo'lmaydigan bo'lsa, men uzrchilik. Men bugun siz nimadan xavotirsiz? Balingiz yetarli, finalga chiqishingiz yetarli, lekin menga bildirayotgan salbiy fikrlarni bildirayotgan insonlar bu professional ustozlar emas. Salbiy professional ustozlar emas. Endi bildirayotdilar. O'sha tan berdilar menga. Menga tan berib bo'ldi. Asqar akaning yoshi kichkina bo'lgan bilan siz bosgan izlarni bular undan oldin bosib bo'lgan deb biz bilamiz-ku Asqar. Zo'r, ming bor uzuri. Lekin xafa bo'lmang, hozir ham birman. Hozir ham birman. Yo, nimaga? Qarlan stopdan keyin 2-3 marta. Yo'q, hozir aralashtirib turinglar dedi. Hozir chiqib ketibmi? O'zingizning fikringizni bildirdingiz. O'sha xalq faqat meni tanayapti, meni deyapti. O'sha siz majbur bo'ldingiz bugun. Voy, maladets, o'xshatding, gapi yo'q, senga zo'rsan, bravo, maladets. Tak. Xafa bo'lmang fikringizni, men haqiqatni gapiraman. Efirdan keyin. Egalaring, nimaga egalaring? Asqar Hikmatov bilan Shahzoda Muhammedovani shaxsan men o'zim bugungi proyektda. Baraka topsin, hozir ko'rsatuvimiz ketyapti, tomoshabinlarimiz bo'ldi. Hey! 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 H
sen kulib bor. Sen kulibda bizni ko'ring xafda, hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. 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 Asqar aka. Asqar aka zo'r o'tirdilar. Yana biroz davom etganda, men shaxsan Davronni sahnadan sahnani tark etishga majbur qilaman. Men o'zim sekin boshlamoqchi edim hozir. Eshitasizlarmi? Qareylar deb sekin boshlamoqchi edim. Ichingizdan to'plab, kutcha sekin, to'playasiz. Asqar aka uzr lekin. Davron. Udal so'ray. Mana hozir. Seni hech qanaqa bosim bosmadi-da, biz haqiqiy Davronni ko'rdik, o'zini. Men qolgan ishtirokchilarga ham ana shu parodiyasida qahramonidan tashqari o'zini yuragini ko'rishini xohlayman. O'zini yuragini, o'zini dardini, o'zini bir hissiyotlarini. To'g'ri. Avvalambor ustozlar, Asqar aka, assalomu alaykum hammalarga. Va alaykum. Asqar aka, xafa bo'lish yo'q. Shuncha harakat qildik, bo'lmadi. Mana bugungi shu kunga yetib keldik. Bu boladan xafa bo'lmang. Biz rosa iltimos qildik bu bolaga. Rosa iltimos, baliga ta'sir qilmasin. Haqiqatan mahoratli bola. Bitta qarsaginglar, xafa bo'lishib. Xafa bo'lish loyihasi. Bitta olqishlab qo'yamiz. Xafa bo'lish. Xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvga ham omad. Mana Davron Kalbayevni mahoratini ham ko'rib oldik shu orqali. Zo'r Asqar aka? Ha, xafa bo'lish yo'q endi. Zo'r. Xafa bo'lish yo'q, bog'lash sistemasida. Qanaqa shokka tushgan bo'lsam, bugun buni ham shunaqa shokka tushiraman. Zo'r lekin. Yo'q, g'alati o'q qoldi. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Mana ko'rib turganingizdek, men o'z umuman boshqa ko'rsatuvga kelgandim, ya'ni aktyor loyihasiga juri bo'lib kelgandim, lekin qarangki, kutilmaganda xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvining kameralariga duch kelib qoldim. Do'stlarimiz Umidjon Sanjar hamda Abrorlarning mana shu loyihalarida ishtirok etaman deb qochib yurardim. To'g'risi, aniq aytaman, qochib yurardim bu ko'rsatuvdan, lekin baribir xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvi ijodkorlari mani ushlab olishdi va to'g'risi qilingan xatti-harakatdan o'zim ham shokka tushib qoldim. Lekin juda maroqli bo'ldi. Xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvdan xafa emasman. Homiylarimiz Citroq savdo belgisiga, Leaderman savdo belgisiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qo'yamiz. Xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvga o'man. Xafa bo'lish yo'q. Zak Production ijodkorlariga yaqin do'st bo'lgan Asqar Hikmatov o'ylaymizki, bizdan xafa bo'lmadi. Asqar Hikmatovga biz o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bizga mana shunday ajoyib bir emotsiyalarni, mana shunaqa bir ruchkani hadya qilgani uchun. Sizlar mana Abror Baxtiyorovich bo'ldi azizlar. Bizning bosh homiyimiz Leaderman soqol olish ko'piklari. Bizning homiyimiz Citro Energetik ta'mli ichimliklar va bizning ustimizdagi kiyimlar esa NKS brendiga tegishliligini eslatib o'tgan holda sizlar bilan xayrlashaman. Sizlar bilan Abror Baxtiyorovich bo'ldi azizlar. Xafa bo'lish yo'q dasturda yana ko'rishguncha xayr. Ha, aytgancha keyingi safar siz bizni kameramizga tushib qolsangiz, xafa bo'lish yo'q. Fransuz sifati O'zbekistonda. Sizga ham tavsiya qilaman. Leaderman. Oldik, ichdik, yutdik, ichinglar va yutinglar. Super yutuq, 3ta avtomobil. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Hazillarimiz qantiz biroq qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Oz-moz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib bor. Zo'r tumida bizni ko'ring har hafta, hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q.